Bugun stress holatida bo'lganingizda o'zingizga qanaqa qilib yordam berishingiz haqida tushuntiraman. Mana bu 4 ta narsa albatta sizga foyda beradi. Birinchisi nafas olishni nazorat qilish, ya'ni stress vaqtida bir narsani juda ham ko'p o'ylab siqilayotgan vaqtingiz, stress holatida bo'lgan vaqtingizda birinchi o'rinda nafas olishni nazorat qilish kerak. Nafas olishingizni sekinlashtirib, chuqur va bir tekis nafas olishga harakat qiling. Ikkinchisi bu o'zingiz yomon his qilgan xonadan shunchaki chiqib keting. Ko'proq tabiat qo'ynida taningizni tinchlanishiga yordam bering. Uchinchisi bu albatta musiqa, ya'ni qo'shiq. O'zingiz yaxshi ko'rgan, kayfiyatingizni ko'taradigan qo'shiqlar tinglashga harakat qiling. Va nihoyat to'rtinchisi bu sport, ya'ni jismoniy mashqlar. Jismoniy mashqlar har doim sizni tinchlanishingizga yordam beradi. Mana shu 4 ta narsa sizni stress holatidan olib chiqishga juda ham katta foyda beradi.